Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. Mening aziz, shirindan shakar jajji bolajonlarim. Yaxshi dam oldingizlarmi? Sizlar bilan uchrashib turganimdan xursandman. Uyda zerikmayapmizmi? Uyda zerikib qolmaslik uchun bugun sizlar bilan o'zlarimiz uchun sevimli o'yinchog'imizni tayyorlab olamiz. Mana bu nima bolajonlar? To'g'ri, sabzi. Sabzini qaysi hayvon sevib iste'mol qiladi? To'ppa to'g'ri. Quyon. Quyonlar asosan qanday rangda bo'ladi, bolajonlar? Oq rangda. Juda to'g'ri. O'yinchoq yasashga tayyormizmi, bolajonlar? O'yinchoq yasash uchun bizga kerak bo'ladi oq karton, rangli qog'ozlar, qaychi, yelim kerak bo'ladi. Mana bu qog'ozdan birinchi bo'lib quyonchamiz uchun kerak bo'lgan shakllarni qirqib olamiz. Men esa bolajonlar oldindan qirqib tayyorlab qo'ygan shakllardan foydalanaman. Mana bu quyonchamizning gavdasi. Mana bu esa boshi. Mana bular nima ekan bolajonlar? To'ppa to'g'ri, quyonchamizning quloqchalari. Mana bu esa quyonchamiz sevadigan sabzi. Bular esa nima ekan? Quyonchamizning oyoqchalari. Qani bolajonlar? Ishni yelimlashdan boshladik. Quyonchamizning boshini gavdasiga yopishtirib olamiz. Mana. Mana endi bo'lsa quyonchamizning shalpon quloqlarini yopishtirib olamiz. Quyonchamizning quloqlari qanday bo'lar ekan bolajonlar? Juda to'g'ri, katta bo'ladi. Mana quyonchamizning quloqlarini ham yelimlab oldik. Endi quyonchamizning tumshiqchalarini yopishtirib olamiz. Bolajonlar, endi qayeri qoldi quyonchamizning? Juda to'g'ri, oyoqchalari. Endi oyoqchalarini yelimlab olamiz. Bolajonlar, quyonchamiz tayyor bo'ldi. Endi quyonchamizga qosh, ko'z yasab olamiz. Mana bolajonlar, quyonchamizning ko'zlarini ham yasab oldik. Mana bolajonlar, quyonchamiz tayyor bo'ldi. Zerikib qolmadikmi bolajonlar? Endi bu quyonchamiz haqida bitta she'r yod olamiz. Oq quyon, oppoq quyon, qaraydi uyon buyon, dikir dikir sakraydi, uychasida o'ynaydi. Uychani biz qurganmiz, unga sovg'a qilganmiz, ko'paysin deb bolasi parvarishlab boqqanmiz. Men sizlarga yana bitta topshiriq beraman. Yer tagida oltin qoziq, u hammaga bo'lar oziq. Topishmoqning javobini sizlardan kutib qolaman. Bolajonlar, uyda zerikmaslik uchun biz yana qanday o'yinchoqlar tayyorlashimiz mumkin? Mana bunaqa o'yinchoqlar ham tayyorlab olsak bo'ladi. Bolajonlar, endi men sizlar bilan xayrlashaman. Yaxshi dam oling, uyda qoling va albatta qo'llaringizni sovunlab yuvishni unutmang. Xayr.